Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hörmətli görmələr. İstiqlal gündəlik xəbərlərimiz görüşünlərini qarşılamız. Mən Abdullah Yalqın. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya gün tərtibindəki ən mühim xəbərlərini huzurunuza sunumuz. Qınamızda qıtınlar ekranımızda olsun. Amerika Tayvanga zor miqdarda qoral yaraq setib bərdi. Amerika Tayvanga 360 milyon dollar qımmətədə yeni qoral setib bərgəlikini elan qılğan bolub, bunun içində iki hücumçu uçuqçısız ayroplan bar ikən. Amerika vazının bugünkü xəbirde bildirilişçə, 5 projeklik bina müdafiə bexatərlik həmkarlıq idarəsi 18 iyun Amerika Taşqı İşlər Ministerliğinin Tayvanga ən yeni bir türküm qoral setişini təsdiqləğanlıqını elan qılğan bolub, bu qorallarının umumi qımməti təxminən 360 milyon 200 min Amerika dolları ikən. Bunun içində 720 yürüş, qatlımı bıçaq, 300 tiplik qoral yaraqqa qarşı çarlıqçı başqurulduğan bomba sistemisi, 291 yürüş, 600 MV tiplik uçuqçısız ayroplan sistemisi qatarlıqlar bar bolub, Tayvanın hazırqı və kəlgüsüdəki təhdidki taqabıl duruş müdafiə iqtidarını östürüşüge yardan beridikən. Tayvan Xitay Kompartiyasının daimliq hərbi hərəkətlərge düşkəlgən pəyitdə, Amerika tərəf razvedka qilish və dəl vaqtida zərb berish iqtidarına ega, həm də düşməndən təhdidigə tez inkas qaytara biladigan qoral yaraqlarını setişqə qoşulğan. Çarlıqçı başqurulduğan bomba kiçik tipdiki başqurulduğan bomba bolub, özünü öldürib olish tipidiki uçuqçısız ayroplan deb atılıdigan. Bu qorallar hücum qilish buyruğu berilgənge qədər nişan qılınğan rayon ətrafında uçudigan. Amerika Dövlət Müdafiə Bexatərlik Həmkarlıq Orqanı yeni setilgan qoral setib alğıcı dövlətinin növətdiki və kəlgüsüdiki təhdidki taqabıl duruş iqtidarını östürüdüğanlıqını tapşırıb alğıcı dövlət bu üsküllərini qorallıq qısımıqı səbləşdi qiynalmaydıqanlıqını, amma bu qoral yaraq və qollaşlar rayondaki asasi hərbi təngpunluqını özgərtməydiqanlıqını bildirgən. Tayvan Dövlət Müdafiə Ministerliği Amerikanın yardımına minnətdarlıq bildirdiğanlığını, bulubmu Amerikanın Tayvanga qoral setişini tezletiş üçün körsətkən tirişçanlığına rəhmət etdiğanlığını bildirgən. Xitayının tokluq avtomobilləri nurğun dövlətlərdə qarşılıqqa uçurdu. Xitayının tokluq avtomobil eksporti nurğun dövlətlərdə qarşılıqqa uçurğan bolub, dünyaga danlıq məbləğ salğıcı Buffettnin Xitay markisi BYD-nin pay çekini zor dərəcədə azaytışı dünyanın diqqətini qozğan. Amerika Vazı Radiosinin bugünkü xəbərində bildirilişçə, dünyaga danlıq məbləğ salğıcı Warren Buffettnin kontrolluğudaki Berkshire Hathaway şirkəti yaqında Xitay avtomobil şirkəti BYD-nin payını azaytqan. Bu, Buffettning yaqinqi 10 ay ichida tunji qatim pay chekini zo'r miqdorda azaytishi, shundoqla 2022 yili 8 oydan buyon 14 qatim azaytishi ekan. Hong Kong aksiya bozorining uchuriga asoslanganda Buffettning bu qatimliq BYD payini setib etishi 11 iyundagi ahvol bo'lib, setilgan pay soni 1 million 350 mingga yetgan. Bunun bilan Buffettning shirkatining BYD payidagi ulushi 7.02%dan 6.19%ga tovallagan. BYD pay chekining o'rtacha setilish bahosi 230 Hong Kong dollari bo'lib, bu qatim setib etilgan qismining umumiy qimmati 310 million Hong Kong dollari ekan. Bildirilishicha Berkshire Hathaway shirkati 2008 yili BYD'deki her bir payini 8 Hong Kong dollariga setib olgan bo'lib, qimmati 1 Amerika dollaridan ortiq ekan. Umumiy payning soni bo'lsa taxminan 225 millionga yetgan. BYD'ning pay cheki 2022 yili 6 oyda eng yuqori nuqtaga chiqqan bo'lib, har bir payning bahosi 331.14 Hong Kong dollariga yetib, aslidagi bahosidan taxminan 41 hissa oshgan. Shuningdan keyin Buffett BYD'ning payini qo'lidan chiqarishga boshlagan bo'lib, Berkshire Hathaway shirkati 2022 yili 8 oydan boshlab hozirga qadar BYD shirkatining taxminan 150 million payini setib o'tgan. Ma'lum bo'lishicha 2008 yildan 2022 yilgacha bo'lgan 14 yil ichida Amerika shirkatining BYD'ga solgan mablag'i 38 hissaga yaqin oshgan. Seyshanba kuniga qadar Buffettning shirkatining qo'lida yana 75 million 700 ming BYD pay cheki bor bo'lib, umumiy qimmati 17 milliard 600 million Hong Kong dollari, ya'ni taxminan 2 milliard 300 million dollar ekan. İsrailiyanın qatli amlarda qaza qılğan palestinliklər 37372-yə yetdi.
İsrailiya armiyasining 2023 yili 7 oktyabrdan boshlab G'azza rayonida yurgizayotgan qatliamlari davomida qazo qilgan falastinliklarning soni yaqinqi 24 soat ichida 25 odam ko'payib 37372 ga yetdi. Turkiya Avaz radiosi xabarida qayd qilinishicha, G'azzadagi Falastin Sahiya ministerlik tomonidan e'lon qilingan bayonotda Isroilning uda 256 kundan buyon G'azza rayonida yurgizayotgan qatliamlari haqida ma'lumot berilgan. Bayonotda İsrailiya armiyasining yaqinqi 24 soat ichida G'azzaning o'xshamagan rayonlarida yurgizgan 3 qitimli qatliamlari davomida yana 25 falastinlikning o'ldirilganligi, 80 falastinlikning yaralanganligi bayon qilingan bo'lib, İsrailiyaning 7 oktyabrdan boshlab G'azza rayonida yurgizayotgan qatliamlari davomida o'ldirilganlar sonining 37372 ga, yaralanganlar sonining 85452 ga yetganligi eskertilgan. G'azza hukumati axborot vositalari ishxonasi tomonidan G'azza rayonidagi ocharchilik krizisi haqida e'lon qilingan bayonotda insonparvarlik yordam buyumlarining G'azzaga yetkazib berilmasligi natijasida 3500 bolaning oziq-ovqat yetishmaslik sababidan o'lim xavfiga duch kelganligi qayd qilingan. Putin Shimoliy Koreyani ziyorat qildi. Rusiya prezidenti Vladimir Putin aradan 24 yil o'tgandan keyin Shimoliy Koreyada rasmiy ziyoratda bo'ldi. Poytaxt Pyongyangga yetib borgan Putinni Kim Jong Un aerodromda qarshi olgan. Suhbat jarayonida ikki davlat o'rtasida g'arb kontrol qila olmaydigan o'zgacha savdo mexanizmining o'rnatilishi va kelishimlarning imzolanishi planlanmoqda ekan. Xitoy Putinning Shimoliy Koreya ziyoratiga ijobiy baho bergan bo'lib, Rossiya Shimoliy Koreya munosabatining rayonning muqimligi va tinchligiga to'kib qo'shishini umid qildiganligini Janubiy Koreyaga yetkazgan. Amerika Davlat Mudofaa ministerligi bayonot e'lon qilib, Rossiya Shimoliy Koreya munosabatining taraqqiyotidan andisha qilayotganligini bildirgan. Shimoliy Atlantik Akti tashkiloti bosh kotibi Jens Stoltenberg Putinning Shimoliy Koreya ziyoratini tanqid qilib, bu Rossiyaning Ukraina urushida dunyodagi mustabid davlatlarga qanchalik tayinlanganligini ko'rsatib berdi. Rossiyaning eng yaqin ittifoqdoshlari va Rossiyaning tajovuzchilik urushini kuchli qo'llovchilar bo'lsa, Shimoliy Koreya Iran va Xitoy deb ta'kidlagan. Bildirilishicha, Putin Shimoliy Koreya ziyoratini oxirlashtirgandan keyin Vietnamni ziyorat qiladi ekan. Hurmatli ko'rmalarimiz, shuna qilib bugungi xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. Ertangi programimizda ko'rishguncha aman bo'g'aysizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.